Belik birinchi qiyinchilikni yengish va qaytudan o'zini tiklash memas kichkidinla tavakkul va ehtiyotchan oila tarbiyasini qabul qilgan u bir ming to'qqiz yuz qirq sakkizinchi yili kanadada tug'ilgan

ayni chog'da bir xususiy aerolarning borligini kishilar tasavvuri qilisholmaydi bir ming to'qqiz yuz elliginchi yili mey masikning ota onasi kanadaga kelgan sayohatchilardan janubiy afrikaning manzirsining endain go'zal ekanligini anglab kanadadagi barliq oilaizotlarni yig'ishtirib butun oilasikilar bilan janubiy afrikada o'ltira planini tuzudi

Африка деңіз қырғықы, Асия вәд тенчокен асмандыдың ұшып үтіп, әр бір еңі жайғы бағанда шо ер жайнамларыны айруплан қанатыға сырбілән пүркіп қатырләп маңған. Сіз бәлкім айрыпланда я орын бәлгілі үш, я сімсіз телеграф болмыса, бұндақ әхвал олар ола немігі тайынып ұшчуду дәп сұрышыңыз мүмкін. Кішіләні әйрен қалдырдығыны шу олар ола әйлі жағда компас қытайынып ұшқан. Әлбәтті, bu ularning qaramli qilib hayotig'achaqcha qilganligidan derak bamaydi ular har qatimliq safarga chiqishdan burun tavakkul va ehtiyotchan oila qoidasi bo'yicha nihoyada atrofli pilalarni tuzadi havo rayi ahvolini tekshirish haritiga oldin balgi qo'yish kerakli yiqil'ularni hisoblash uchish va qo'nish mashq qilish qatarliq barliq tasodiiy avollarga qarta nihoyada puxti tayyorliklarni qiladi

bir qitim me maskning onasini ehtiyotsizlikdan chayon chiqib oladi ahvol entayin jiddiy edi mashundaq aholladimi balalar xatardan qo'rqmay darhol qon to'qitish bo'qchini ishlatib zaharli qonni sho'mirib chiqarib yetadi. agar bu ish bizning beshimizda yuz bergan bo'lsa biz balki nima qilarimizni bilmay g'ang'irab qolishimiz mumkin edi mening dadasi doim qila olmaydigan ish yo'q deb balalarni rag'batlantirib turaddi bu rag'bat me masik va uning oqi ufqa ot singillarning hyotli aqidasiga aylangan bo'lib bu ularning qaysar ham mustaqil xarakterni shakllantirudi siz tavakkul va ehtiyotchan bo'lishdak buhul ruhning ilon masikda to'liq namoyon bo'lganining har qatim qarmoqqa asabiylaj ko'ringan tavakkulchining orqasida atrofli pilaning tuzilganligini bayqagan bo'lishingiz mumkin bu haqiqatdanmu bir qimmatlik jamiyat boyligi hisoblanadi biroq mey maskning to'y turmushiga kelsak uning tavakkulchiligi ehtiyotchanlikdan eshib ketgan edi mey maskning o'n olti yoshidan boshlab muhabbatlashgan bir o'g'il do'sti bo bo'lib ular oliy maktabning uchinchi yilliida o'qiyotgan chag'da mey mask o'g'il do'stining bosh qizlari bilan aralashib yurganini bilib kelib ko'ngli yerim bo'lib o'g'il do'stidan uzil kesil ayrilib ketudi o'ylamagan yadan bir yildan keyin bu bo o'g'il bola tuyuqsiz mey ishxonasida paydo bo'lib to'y o'ziga elib kelib uning to'y taklifi qo'ydi. garchi mey uni rad bolsa bo'lsimu lekin u yigit yanala niytiin yanmay, mey masikni ota onasini izlab berib mey to'y taklifimni qabul qildi deb yolg'on aytdi. u davrdagi janubiy afrikada uzun yo'llik telefon haqqi qimmat bo'lg'achqa kishilar odatda telegramma yo'llaydidi yoki bo'lmasa o'zi bilan bevosita ko'rishadidi

u hamisha o'zini hech kim amiriga elishishni xohlamaydi deb o'ylaydidi shu u bu yigitni o'zini haqiqiy yaxshi ko'radi manga rostinla yaxshi muomila qiladiu deb o'ylab dadasinin telegrammida degani bo'yincha xizmatidin isteo berib uyga qaytib to'yni qiladi lekin olianyadin me mai eri sherin oy mazgilidila unia zo'ravanlik qilishni boshlaydi

uch kunlik to'lg'oq azobi va hech qandaq og'riq to'xtatadigan dog'ri ishlatilmagan ahvol ostidagi tug'ut azobini memaik bugunga qadar his qillaydianligini aytudu garchi bu ishlarga nacha o'n yil o'tib ketgan bo'lsiu lekin me har qatim bu ishlarni aslaganida azoblanib uxlayolmaydu u kitobida yana g'azab va nafrat qalbimga qayt qayta urilganida o'tmishdiki oshuman hargizmi o'zim orzu qilgan man emas edim daydi hushalinarliq shuki jismoniy va ruhiy jihatdan xo'rlanyotgan oila turmushida u mahbiy holatda bo'lsiu o'z kasbini taraqqiy qildirish dun izhil voz kechmagan bu xizmatlarni qilish jarayonida uning o'ziga bo'lgan ishonchisi o'zluksiz eshib baxtsiz oila turmushidamu o'zini yo'qotib qo'ymagan ma o'ttiz bir yoshga kirgan yili botirlik bilan to'ydan ajrashib to'qqiz yilga so'zilgan azobi turmushni og'irlashtirishni qaror qilidi Оның айны чағдығы бірдің бір арзусы, үш балысыны бек шоқуғығы ершіп, бұ үшлаға тізірек хатемі берішеді. Лекен тойдың ажырыш жәріянымы оң үшік болмайды. Оның ері балының ғамилі қоқуғыны тартып еліш үшін, оныңғы тоқтымай тәті селіп, мені 10 елдің артық қайты қайта әріз қалады. Мейғыныс бәтін әйтқанда, әр қеттім сот мәхкемісігі күреш, өте тәйірлі шәріянада балылырдың айырлып келіш вәхемісі оны чырмы валатты. shundoqdimi u bu qiyinchilik oldida voz kechmay bu tong yurishdan burungi zulmat deb o'z öz o'ziga madad beradidi bu ishlarning tarixiy orqi ko'rinishiga qaraydigan bo'lsak ayni vaqtga janubiy afrikada ayollar to'y turmishida hech qanday qonunnin qo'gdishiga erishalmaydi arai ayollarni horlishimi ularni to'ydan ohirishiga sabab bolanmay hatto nurg'ula'an kishilar arlarning ayollarga qarta oila zo'ravonliki elib berishni haqliq deb qaraydidi bu xil qalaq qarash oila zo'ravanlikining bashinishidila bir ayolning butun hayotiga singib kirib mangu oxirlashmaydiganligidan derak beraddi bu birla odamning masalasi bo'lmasdin balki shu jamiyatga ayollarda yuz beryotgan umum yuzlik hodisa edi

amaliyotda hayot hech kimga oson emas reallik hamisha rahimsiz keladi siz turmushga bo'ysunsangiz turmushnin sizga yaxshi muomila qilishinatayin turmushning rayig'i boqsangiz u sizni tehsayturib turli qiyinchiliklar bilan tasqab sinaydi turmush sanitini usul sahnisiga gə o'xshatgandan ko'ra uni chelish maydoni desak tehmi mos keladi shunga yiqilib tushganimizda chuqum hayoti sozliqidan o'milab chiqib ketishimiz kerak Али әзап осыңыз барлық үн кітапланы әңсіз аңылайсыз. Шындақла, вакалетчі болып, кірім қылалайсыз. Біз білен бірлікті кітап аңылығаш өз өзіңізге мәбіләқ селім.